Dünyada 25 noyabr sanası ayollarga nisbatan zo'ravonliklarga barham berish kuni sifatida qayd etilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, yer yuzidagi ayollarning 35% zo'ravonlikning turli shakllariga uchraydi. O'zbekistonda ham ayollar tazyiq va zo'ravonliklarga duch keladi. Tazyiqqa uchragan ayol ichki ishlar organlariga murojaat qilsa, ularga himoya orderlari berilishi mumkin. Toshkent shahridagi ayrim aholi vakillarining ayollarga nisbatan zo'ravonliklarga munosabati bilan qiziqdik. Daryoda kichik so'rovnoma. Bugun ayollarga nisbatan zo'ravonlikka barham berish kuni. Umuman olganda ayollarga nisbatan zo'ravonliklarga munosabatingiz qanday? Ayollarga zo'ravonliklarga munosabatim albatta salbiy. Ayollar jannat ayolda oyog'i ostida-yu, unga zo'ravonlik qilish kerakmi? Asla yo'q. Hozirgi kunda ayollarga nisbatan zo'ravonliklar ijtimoiy tarmoqlarda o'z aksini topmoqda. Bu menimcha noto'g'ri, butun dunyoda qoralanadi. Hozirgi kunda O'zbekistonda ham 2019-yildan boshlab gender tengligi haqida qonun qabul qilingan, ayollar ham erkinligi teng huquqligi haqida va menimcha ularni huquqlarini ko'proq himoya qilish kerak erkinligiga nisbatan. Qonunchilikni kuchaytirish kerak bunga nisbatan ayollarga zo'ravonlikni kamaytirish uchun. Albatta yomon. Dinimizda ham ayollar har doim nima deydi, ulug'langan. Qarshiman, o'ta qarshi. Erkak kishini ayol kishiga qurib ketarishi uchun noinsofli. Ayollarni ham tili sag'al tortilsin. Yani oilada farzand tarbiyasida ayol kishining ham o'rni bor. Teng huquqli jamiyatda yashayapmiz. Mana shu ayollarga zo'ravonlik degan so'zni avvalambor yo'qotishimiz kerak. Bu narsa umuman o'zbek ayollariga nisbatan aytilgan yomon so'z. Ayollarga nisbatan zo'ravonliklar salbiy. Ayol bu ojiza shaxs. Ayolga nisbatan zo'ravonlik umuman qonuniy tomonlama ham, diniy va dunyoviy tomonlama ham to'g'ri kelmaydi. Qarshiman bunga. Ayollarga nisbatan zo'ravonlik qilish kerak emas. Erkak odam bo'lsa, bu erkakning ishi emas. Albatta qarshimiz. Bunaqa zo'ravonliklarga har bitta ayolning o'zini fikri bo'lishi kerak. Ayol kishi o'zining huquqini bilsa, zo'ravonlikka hech qanaqa yo'l qolmasa kerak deb o'ylayman. Mening fikrim qarshi qo'ldan chiqadi. Hali Newtonning qonuni ham bor. Bir jismga ikkinchi bir jism ta'sir qilmaguncha ikkinchi jism harakatga kelmaydi. Gender tengligi boshqa deyilyapti. Masalan, ommaviy axborot vositalarida ko'ryapmiz. Ko'p oxirgi paytda shu erini, ayolini o'ldirib qo'ydi. Ungacha bo'lgan jarayonni birov tahlil qilmayapti. Qars ikki qo'ldan chiqadi-da. Ayol kishi ham sabrli bo'lishi kerak. O'sha vaziyatga ko'nish kerak, erkak kishini tushunish kerak. Gap qaytargandan keyin erkak kishi ham o'zini ana qilolmaydi-da. Keyin urishi mumkin shunga. Ayolga zo'ravonlik qilib bo'lmaydi-ku, ojizaku. Unga qarshiman, kanishman. Yo, ayol kishi nozida, urish kerak emas-da ayol kishini. So'kish unaqa shirin gapirsin. Shirin gapirsa qilaveradi ayol kishi. Aldab ishlatsa bo'ladi ayol kishini rasa. To'g'rimi? O'sha erkaklarga bironta bir jinoiy jazo qo'zg'atsin.